Qashqadaryo viloyatining G'uzor tumanida juda ko'p miqdorda eshak so'yilmoqda va so'yilgan eshakning hidlaridan mahalliy aholi aziyat chekmoqda. Ular bizga murojaat qilib, mazkur muammoning yechimi borasida yordam so'ramoqda. Abduhamid qishlog'ida joylashgan mazkur xonadon hovlisiga fuqarolar shikoyat qilgandan so'ng profilaktika inspektori va ichki ishlar bo'limi xodimlari bilan birgalikda kirdik. Bu yerda eshakning suyagi va bosh qismi ichki a'zolari yotganini ko'rish mumkin. Bundan chiqdi fuqarolar shikoyatida jon bor. Kechasi eshakning suyagini yoqadi. Tang otguncha mana kuyinda xitta uxlab chiqamiz bizlar. Umuman nafas ololmaz, tashqariga yotsagan nafas ololmaz, uyda ham nafas ololmaz. Umuman tashqariga kunduz kuni xit sastiq hidi keladi. Kechasi suyakni kuyinda hidi keladi. Qo'rqma eshak suyak, mana kechasi bilan tang vaqtlar mana o'zim bizni uyimiz orqasida o'ta, esizim to'ldirib eshak olib keladi. Tushirganini ko'rib o'tiribmiz, suyatgan ko'rib o'tiribmiz, aravaga qorinchani naqa chiqarib to'kib kelayotgan ko'rib o'tiribmiz. Qishloq ahli mazkur xonadondan juda ko'p miqdorda go'sht mahsulotlari avtomashinalarga ortib olib ketilganini ko'rishganini aytishmoqda. Eshakni bular qanday suya bilmayman, hayronman. Ma'lum bo'ladi, ortib ketadi go'shtlarini. Suyaklarini ha, mangazani ustiga chiqarib to'kadi. Qorinchaklarini to'kadi. Kuchuklarimiz uyimizni oldigacha ko'tarib keladi. Suyaklarini. Muammo faqatgina bu emas, so'yilgan eshaklarning ichak va suyaklari qishloq yaqinida joylashgan tepalikka tashlab ketilmoqda. Mana gazavsda chiqib qaranglar. To'lib ketgandan bol boqamiz, na uyimizga sharoitimiz bor. Bolalarimiz bor, yashash kerakmi? Yo, biz yashaylik, yo bu eshak suyg'ichlar yashasin. Reportajni tayyorlash davomida eshak so'ygan xonadon egalarining fikri bilan ham qiziqdik. Ularning aytishicha go'sht sotilmas emish, tovuq va itlarga berilar ekan. Shunaqasi ham bo'lar ekanda. Qo'shnilaringiz hozir sotadi go'shtni deyapti. Nima qilamiz sotib, kimga sotay ekanmiz? Endi menga qarang, odamlarni og'ziga elak tutib bo'lmaydi. Mana shu tavuqlarga bo'lib beraman. Sotsa mana shu bir tini menga ana qilmasin, buyurmasin. Men sotmayman ham, tushunmayman ham shu narsani. Yo'q, endi baribir eshakni suv tovuqqa bo'lib berish mantiqsizda. Mantiqsiz. O'lganini deyapman. O'zi o'lib ketadi. Mana yerga aytaman, hayli kecha kurralar shuni og'nab so'yish deyapti. Yo'q, o'zi og'nab, o'zi o'lgan. O'lgandan keyin majbur shu chiqarib qo'yamiz, kuchukka beramiz. Itlar yeydi, shunday qilamiz. Boshqa narsa qilolmaymiz. Fuqaro bilan suhbat chog'ida u eshaklarni qo'shnilarining o'zlari uyiga keltirib berishini aytdi. Buni qo'shnilarga ma'lum qilgan edik, ular o'rtasida janjal kelib chiqdi. Biz bilan gazat bilan aytdik. Mana shu meni o'zgib atab bering. Nima qilaman? Aynan shuni dakazat bilan olib berdim. Holatni o'rgangani kelgan ichki ishlar bo'limi va mahalla mas'ullari eshak so'yganlarga chora ko'rilishini aytdi. Fuqaro xalqimizdan, fuqarolardan uzr so'radi. Bu ishni qayta qilmaslikka va'da berdi. Ichki ishlar xodimlari ham kelishdi. Ular qonuniy chora ko'rishlarini aytdi. O'ylaymizki, mazkur vaziyat chuqurroq va atroflicha o'rganib chiqiladi va biz bu holatda eshaklarni so'yib, suyaklarini har joyga tashlayotgan fuqarolarga qonuniy chora ko'rilishi tarafdorimiz. Dilshod Nabiyev, Farruh Fayziyev, Qashqadaryodan tayyorlandi.